Sirini endi tushundim. Faqat paxta qo'yish kerak ekan. O'shanda faqat sizni yaxshi ko'rishar ekan. Faqat yaxshi, zo'r, yoshlar zo'r deb hammaga paxtani bosaverish kerak ekan. O'shanda hamma sizni yaxshi ko'rar ekan. Iloji bo'lsa ora-orada assalomu alaykum. Juma bo'lib qolsa, sayyidul ayyom juma muborak birodarim deb qo'ysam, o'shanda ham zo'r ekan, yaxshi ko'raverar ekan. O'shaning uchun man ham sekin stillarni o'rganyapman. Tailandda ham bo'sh yotganim yo'q, oynaga qarab repetitsiyalar qildim. Ana birovdan bir ishim undirish uchun, bir manfaat undirish uchun kallama sinxronni qilinadigan kurslarda o'qib keldim. Mana shunaqasiga pulini olib kiydirib ketish uchun haligi gaplar, aka, salqin tushib qolibdi, nozik mijozni ehtiyot qiling deb mana zo'r gaplarni gapirib, pechkalaringiz yaxshi ishlayaptimi, mashina sizga yarashadida akajonim deb takajalab haligini pul mulini olib yo bironta bir ishni bitirib olguncha.